Assalomu alaykum aziz do'stlar, Asad usta kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz turli davlatlarda ishlab chiqarilgan, o'sha biz bilgan amburlar haqida bo'ladi. Amburlarning narxlari va narxiga yarasha mustahkamligi haqidagi video bo'ladi. Videomiz yoqsa like va podpiska bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Qani demak boshladik. Ko'rib turganingizdek do'stlar, bu yerda har xil amburlar turibdi. Hammasining davlatlari, ishlab chiqarilgan joylari har xil, har joydan. Ushbu omborlarimizni bugun sizlarga chiroyli qilib, obzor qilib, sinab ko'rsatib beramiz. Ko'rib turganingizdek, Sparta nomli ombir Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan, narxi esa $3. Ko'rib turganingizdek, hamma joyi juda ham chiroyli va ixcham ishlangan. Tig'larga keladigan bo'lsak, tig'lari juda ham o'tkir emas, o'rta holdagi. Keyingi ombirimiz Yato Polshada ishlab chiqarilgan, narxi esa $6. Tig'lari esa boyagi aytganimdek unchalik o'tkir emas. KVT, ya'ni Tayvan davlatida ishlab chiqarilgan $12 ombirimiz. Buning esa tig'lari ham boyagiga qaraganda o'tkirroq. Xo'p, keyingisi Knipex, Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan $25 amburimiz. Dizaynlari o'ziga juda ham xos. Tig'larga keladigan bo'lsak, juda ham o'tkir va dizaynlar ajoyib. Keyingisi Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan $45 omborimiz. Vau! Dizayn o'tayam juda ham chiroyli va tig'lari ham o'tayam o'tkir. Ko'rib turganingizdek amborimizni. Xo'p, ismsiz davlatli qayerda ishlab chiqarilgani noma'lum. Narxi esa $1.5 amburimiz. Tig'lariga keladigan bo'lsak, tig'lari unchalik o'tkir emas. Ko'rib turganingizdek, dizayni ham yomon emas. Xo'p, eski 1970-yilda ishlab chiqarilgan $2 amburimiz. Dizaynga keladigan bo'lsak, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, hattoki sopi ham yo'q. Tig'lariga keladigan bo'lsak, tig'lari ham juda ham o'tkir. Xo'p, qani bularni test qilib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, 4 millimetrlik qalinligidagi miximizni sinab ko'ramiz. Qaysi biri qaysi necha kuchda ezib, sindirib yoki maydalab uzib olar ekan. Demak, boshladik. Ismsiz amburimiz, narxi esa $1.5. Boshladik. Amburimiz 112 kilogrammda sinib ketdi, ya'ni sop sinib ketdi, ko'rib turganingizdek, lekin miximizni sindira olmadi. Qani olib ko'ramiz. Qanchalik lat yegan yoki nima bo'lgan. Mana ko'rib turganingizdek, takroriy lavhalarimiz amburimizga kuch beryapti va sopi chiday olmadi. Miximiz esa hech qanday sinish yoki bukilish holati kuzatilgan yo'q. Amburimizning soplari ko'rinishidan chiroyli bo'lgani bilan, lekin o'tmas va chidamsiz. Keyingi omborimiz Sparta nomli Xitoyda ishlab chiqarilgan $3 omborimiz. Demak, buni ham boshladik. Qoyil 168 kilogrammda Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan amburimiz mixni uzib yanchib tashlay oldi. Qoyil. Keyingisi Yato Polshada ishlab chiqarilgan, narxi esa $6 amburimiz. Sinab ko'ramiz. Demak, boshladik. Qoyil, bu amburimiz esa 165 kilogrammda mixni sindirib yubordi. Xo'p, Tayvanda ishlab chiqarilgan 12 dollarlik omborimiz. Demak, buni ham boshladik. Yo xudo, 145 kilogramm bosim kuch bilan bu amburimiz miqda sindirib yubordi. Knipex Germaniyada ishlab chiqarilgan 25 dollarlik amburimiz. Demak, boshladik. Sekin astalik bilan kuch berish boshlandi. 118 kilogrammda miximizni yanchib yubordi. Milashkova USA, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan 45 dollarlik amborimiz. Buni ham sinab ko'rishni boshlaymiz. Ushbu amborimiz 120 kilogramm kuch bilan uzib tashladi mixni. Keyingi amborimiz 1970-yilda ishlab chiqarilgan, narxi 2 dollarlik amborimiz. Demak, buni ham boshladik sinab ko'rishni. Xo'p, 231 kilogramm og'irlik bilan uzib tashlagan eski omborimiz. Demak, natijalarni o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Xo'p, keyingi testimiz mustahkamlik testi. Ushbu testimizni birinchi bo'lib Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan, narxi esa 3 dollarlik omborimiz boshlab beradi. Demak, boshladik. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, amborimizning sopi asta-sekinlik bilan egilishni boshladi. Kuzatamiz, 234 kilogramm bosim bilan amborimizning sop qismlari sinib ketdi. Mana takroriy lavhada ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, amborimiz mustahkamlik bo'yicha sinab ko'rildi va amborning soplari sinib ketdi. Tig'lari esa hech narsa bo'lgani yo'q. Yato Polshada ishlab chiqarilgan, narxi esa 6 dollarlik amborimiz. Demak, boshladik. Ko'rib turganlaringdek, ushbu omborimiz juda ham baquvvat hozircha. Soplari esa egilishni boshladi. Ko'rib turgan bo'lsalaringiz, 267 kilogrammdan o'tib ketdi. Vay, yo'q. Bu amborimizning esa jag' qismlari sinib ketdi. Yato firmaning nomiga ishlab chiqarilgan amborimiz. Ko'rib turganingizdek, jag' qismlari sinib ketdi. Qoyil, takroriy lavhada ko'rib turishingiz mumkin. Mana bu tomon qismi sinib ketdi. Jag' qismlari. Oldingi omborimizning sop qismlari sinib ketgan bo'lsa, ushbu omborimizning jag' qismlari sinib ketdi. Keyingisi Tayvan davlati ishlab chiqarilgan, narxi esa 12 dollarlik amborimiz. Demak, boshladik. Ushbu amborimiz ham qirsillashni boshladi va yo'q, 318 kilogramm bosimda amborimizning sop qismlari, ya'ni pastki sop qismlari sinib ketdi va chertib yubordi. Qoyil, ko'rib turganingizdek, ushbu amborimizning pastki sop qismlari juda ham baquvvat. Keyingi amborimiz Germaniya davlati ishlab chiqarilgan, narxi esa 25 dollarlik amborimiz. Demak, boshladik. Ushbu amborimizga tezroq bosim berishga harakat qilyapmiz. 240 kilogramm bosim bilan, kuch bilan, xo'p, 338 kilogrammda ushbu amborimizning sop qismlari, tevagi sop qismlari sinib ketdi. Qoyil! Nahotki Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan amburimiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, amburning sop qismi sinib ketgan joyi. Juda ham baquvvat ambur. Xo'p, keyingisi 45 dollarlik Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan amburimiz. Demak, buni ham boshladik. Ushbu amburimizga ham tezlikcha, juda ham tez bosim berishni boshladik. Kuch berishdi 453 kilogramm. Nahotki, nahotki, lekin amburimizning jag' qismlari zaklovka, ya'ni birlashgan joyidan qo'yib yubordi. Nahotki 300, nahotki 400 ga chiqib ketdi. Ko'rib turganingizdek, amburimizning jag' qismlari ana ko'rib turibsiz, jag' qismlari birlashgan joylari qo'yib yubordi, lekin amburimiz bus-butun, hech qayeri singani yo'q, egilgani yo'q. Faqat shu birlashtirilgan joyi ajrab ketdi. Qoyil! Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan, narxi 45 dollarlik amburimiz. Keyingisi eski 1970-yilda ishlab chiqarilgan, narxi esa 2 dollarlik amburimiz. Demak, buni ham boshladik. Deb o'ylaysizlar? Nahotki 366 kilogramm. Qoyil! 360 kilogramm kuch bosim bilan itarganimizda ushbu amburimizning sinish holatini kuzatib turibsiz. Ushbu amburimiz sop qismlari, pastki sop qismlari sinib ketdi. Va natijalar: birinchi o'rinda Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan 45 dollarlik amburimiz. Ushbu amburlarimizning mana test natijasidan keyingi holatlari ko'rib turibsizlar. Qoyil! Ushbu testimizning g'olibi Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqarilgan, narxi esa 45 dollarlik amburimiz. Juda ham baquvvat va juda ham chiroyli dizaynga ega. Shunday videolarni chiqarishimiz uchun sizlardan like va obuna bo'lish tugmasini ezib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.